Tog' toshlarning chiroyi lola gul ohu bilan. Allohimga behad shukrlar, hamdu sanolar Xasta bo'lsin. ko'nglimning Jamoa quvonchi tekindan yig'layapti. Mashalloh, alhamdulillah. Kamon Mana свежий obro' воздух. bilan Zo'r. Kelinglar hammanglar. Naylayin dardimga Pechkalar parvo oldida dam olib ketasizlar. Zo'rmi havo? Qilmading kulgu Qanday? Впечатление zo'rmi? Mana mashalloh, zo'r ekan. Sizlar ham hammanglar kelinglar. Bugun Oyning yakshanba kuni dam olib, mazza 15i qilib ketasizlar qorong'u. Inshaalloh. Allohimga 15i behad shukrlar, hamdu sanolar bo'lsin. yog'du Jamoa bilan tekindan yig'layapti. Mashalloh, alhamdulillah. Mana свежий Umrimning воздух. oshiq Zo'r. hamisha Kelinglar hammanglar mazza qilib, mana pechkalar O'tkazar oldida dam orzu olib bilan. ketasizlar. Zo'rmi havo? Qanday? Впечатление lar zo'rmi? Ana mashalloh, zo'r ekan. Sizlar ham hammanglar kelinglar bugun yakshanba kuni dam olib, mazza qilib ketasizlar inshaalloh. Mana sho'rvalar ham mashalloh qaynayapti, прям chiroyli, свежий so'yilgan qo'ylardan sho'rvalar qaynayapti. Alhamdulillah, Allohga Dardu hicron ezdi bag'rim. Sanolar, shukronalar. Naylayin shamu sabo. Shul ekan sevgan, sevishgan, qismati jabru jafo. Qanchalar yozsam yurak xon, hiyla arz bo'lmas ado. Aytilgan salovatlar. Zahmati ishq dard erursa, zahmati she'rdur davo. Chunki og'uning shifosi deydilar og'u bilan. Ближе, ближе. Bog'ladim mehrini pin ko'nglima, yot deb o'ylamay. На сегодня подпись формат первый. Munira, как всегда, xizmatda. Oxiriga tashlayman. Kelinlar ana. Oshkora ishq dardim, siz uyat deb o'ylamang. G'ayratini yo'qsa aslo ki hayo deb o'ylamang. Yorni men jonim deb aytsam, iltifot deb o'ylamang. U yashar mensiz va lekin men tirikman u bilan. Oyning 15i qorong'u, 15i yog'du bilan. Umrining oshiq hamisha o'tkazar orzu bilan, o'tkazar orzu bilan, o'tkazar orzu bilan. Munira, как всегда, xizmatda. Oxiriga tashlayman. Va Karimjon akani kelinlari ana xizmatda. Ну, katta kelinni. Вот, девочки, какая красота, смотрите. Смотрите, смотрите, какая красота. Клубника lar bor ekanda, bir клубника beraman deb aytyapman. Смотрите, смотрите, какая красота. Ау! Сейчас я воду сниму. Mana Dog'saroyni katta xotinlari o'tiribdi dam olib. Katta xotinlar dam olyapti, charchab qolishdi. У нее же муж дома, откуда ночевка? Boy kutib o'tir. Boy, да, boy, mama bo'lsin. Девочки, какой rohat, как хорошо, что мы приехали. Mana moldakkina qanaqani qo'yinda yotganday yotibdi. Все равно же qanday bo'lmasin. Ох, вот какие целочки лежат. Мужской долг не выполняет, оказывается. Да ладно, пусть не А вы что, Матлюпа, не легли? Нет. Ну, не знаю, ko'raylik. Здесь поудобнее. А кто сардак ложит? Наверное, вот так, да? Много не ложи. Много не ложи, Зоя. Ага. Много не ложи. Вот на двоих, ага. Да, вот хватит, по-моему. Давай. Ну, с утра до вечера. Да? А что, это... Qancha bo'ladi? С утра до вечера, qaysi o'z kollektiv. А морковка где-то была? Подожди. Go'shtni zo'rligimi? Вкусно. Amangeldi. Девочки, давайте все сразу mana, lagalarni. Olla, so'laklari oqsin. Mana последний, mana грибок. So'laklari oqsin. Mana hozir shunaqa qilib yuboraman. Да, красиво, давай. Это только в другой махале отправляться. Сейчас все сниму. Дай они сфотографируют. Знаете, мясо. Что, все добавила? Девчонки, возьмите. Она сняла? Покажи ей. Она сняла. Alhamdulillahi rabbil alamin va salatu vassalamu ala rasulina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajmain va amma ba'd. Mana bismillah deb shilpildoqlar beshbarmoqlar bo'lyapti. Mana go'zal opamiz qo'li o'rgilsin qilib, mana shunaqa chiroyli qo'y go'shtlarimiz hel-hel bo'lib pishdi. Mashalloh, alhamdulillah. Rabbil alamin. Mana ot go'shti ham bor, sigir go'shti ham bor, qo'y go'shti ham bor. Va Dilapam baraka topsinlar, tan jonlari sog' bo'lsin. Hammanglar omon bo'linglar. Mana красота. Mana свежий воздух da boshqacha bo'lyapti. Kelganlar armonda, kelmaganlar darmonda. Rosa zo'r bo'lyapti. Mazza. Voy, havolamda, а вкус вообще обалденный, обалденный вкус. Слов нет, одни слюни. Alhamdulillahi rabbil alamin va salatu vassalamu ala rasulina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajmain va amma ba'd. Mana bismillah deb shilpildoqlar beshbarmoqlar bo'lyapti. Mana go'zal opamiz qo'li o'rgilsin qilib, mana shunaqa chiroyli qo'y go'shtlarimiz hel-hel bo'lib pishdi. Mashalloh, alhamdulillah. Rabbil alamin. Mana ot go'shti ham bor, sigir go'shti ham bor, qo'y go'shti ham bor. Va Dilapam baraka topsinlar, tan jonlari sog' bo'lsin. Hammanglar omon bo'linglar. Mana красота. Mana свежий воздух da boshqacha bo'lyapti. Kelganlar armonda, kelmaganlar darmonda. Rosa zo'r bo'lyapti. Mazza. Voy, havolamda, а вкус вообще обалденный, обалденный вкус. Слов нет, одни слюни.